dasturimiz davom etadi ommaviy axborot vositalari rasmiy internet saytlar ijtimoiy tarmoqlarda kommunal to'lovlarni o'z vaqtida to'lash kerakligi bu jamiyatning bir nechta jabhalari uchun muhimligi bot bot takrorlansa-da, afsuski atayin to'lovni kechiktiruvchilar yoki suv gaz elektr energiyasidan o'g'rincha foydalanuvchilar hamon uchrab turibdi xuddi shunday mazkur sohada bir nechta zaruriy qonun hujjatlari ham qabul qilinganidan xabaringiz bor demak bu kabi to'lovni kechiktiruvchi yoki undan qochib yuruvchi shaxslar qonunni buzgan hisoblanadi sirdaryoda ana shunday qonunbuzarlar aniqlandi e'tiborlisi qonunbuzarlarning katta qismi kam ta'minlangan oilalar emas balki mutasaddi rahbarlar ekanligi ayon bo'ldi sirdaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra bugungi kunda viloyatda aholining ichimlik suvidan bo'lgan real qarzdorligi 34 to'rt milliard so'mni tashkil etadi kishini ta'jubga soladigan tomoni ichimlik suvini yillar davomida to'lamay kelayotganlar orasida mas'ul lavozimlarda ishlab kelayotgan fuqarolar va bank rahbarlari ko'pchilikni tashkil etadi ushbu xonadon egasi guliston shahar Agrobank boshlig'i bo'lishiga qaramasdan 3 yil davomida <Hands> bir million uch yuz <ukweza> o'n to'rt ming so'm ichimlik suviga <Merkelis> bo'lgan qarzdorlikni to'lashdan bosh tortmoqda ushbu xonadon egasining ichimlik suvi tarmog'i vaqtinchalik uzilmoqda shaharning istiqlol mahallasida yashovchi baqqoldon korxonasi bosh hisobchisi ichimlik suvidan bo'lgan ikki million bir yuz o'ttiz yetti ming so'm qarzdorligini to'lamasdan kelgan bu fuqaroga ushbu qarzdorlikni to'lash to'g'risida nazoratchilar tomonidan bir necha marotaba ogohlantirish xatlari berilgan lekin natija yo'q qarzdorlik bo'yicha yuribmiz aka ichimlik suviga shu kungacha umuman to'lov bajarilmaganda amalga oshirmagansiz o'shang uchun hozircha vaqtinchalik sizni tarmoqdan uzib turamiz e, aka eng kam ish haqqini ikki barobarini to'laysiz guliston tumanining ishonch mahallasi yangi hayot ko'chasi o'n to'qqizinchi uyda yashovchi guliston shahar elektr tarmoqlari korxonasida mas'ul lavozimlardan birida faoliyat yuritib kelayotgan sherzod pirimqulovning ichimlik suvidan bo'lgan qarzdorligi ikki million uch yuz to'rt ming so'mni tashkil etadi xonadon darvozasini ochmagan bu fuqaro bilan telefon orqali bog'langan nazoratchilarga qarzdorligini to'lash o'rniga turli bahonalarni ro'kach qilishdan nariga o'tmadi uyingizga uch marta emas to'rt besh olti marta kelganman aka to'lab bering deganman hozir uch to'rt kunda sabr qilib tur oylik olayk degansiz aka hozir esizda bo'lsa kerak shuyigirma besha chiqa to'g'ri og'zaki men ham ko'pchilikka bir narsa deyman har oyni o'nida to'lov qilishingiz kerak ha bir marta shu 100 ming to'lagansizda shu uch yil mobaynida ushbu mahallaning tom ko'chasida joylashgan xonadonni ijaraga olgan va ushbu xonadonda nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil qilgan nodira sultonova suvdan bo'lgan qarzdorligini ancha vaqtdan beri to'lamay kelayotganligi ma'lum bo'ldi nechcha oydan beri yashayapsiz dekabrni oxirida kelganmizdatoyr to'lab bera olasizmi dekabr yanvar fevral hozir hozirmi hozir bir so'm pulim yo'q hozir yo'q bo'lsa qayerdan to'laymanaholi vakillaridan tashqari mahalla raislari ham bugungi kunda ichimlik suvidan bo'lgan qarzdorligini yillar davomida to'lashni paysalga solib kelmoqda masalan guliston tumanining soybobod mahallasi raisining qarzdorligi oz emas ko'p emas naqd 1 million 100 ming so'mni tashkil etadi lekin mahalla raisi bu qarzini shu kungacha to'lamay kelgan